Çay askerden kırıp kaldı. Aftob qizdirgan dala yo'lida chap qo'lini shohi qiyiq bilan bo'yniga osib olgan 20 yoshlardagi bir yigit sog' qo'li bilan velosipedini yetaklab kelmoqda. Saraton qizdirgan dala o'rtasida bilqillab yotgan tuproq yo'ldan kelarkan u tezroq anhorga yetib borishga shoshilardi. Yigit velosipedini yonboshlatib turib, egarga mindi-da bir qo'llab rulga tiranib pedalni bosdi. Nihoyat u ko'prik oldiga kelib egardan tushdi. Chetirda chiytalar, majnuntollar o'sgan anhorga havas bilan qaradi. Suv qirg'oqqa shaloplab urilib, osilib qolgan navdalarni tortqilab oqmoqda. Yigit velosipedni maysaga yotqizib, suv bo'yiga tushdi. Bo'ynidan shoyi qiyiqni olib, yuzlarini, bo'yinlarini muzdek suvda yuvib oldi-da, anhorning beg'azar oqishiga havas bilan qarab qoldi. Birdan nimadir shitirlab ketdi. Yigit u yoq-yoqqa alangladi. Uning ko'zi to'nka ustida yotgan chit ko'ylakka tushdi. Bu ko'ylak kimniki ekan? Majnuntol davdasi silkindi. Yigit beixtiyor o'sha tarafga yura boshladi. Uning qarshisida to'zg'ib ketgan sochlari bilan yalang'och ko'kraklarini to'sib bir qiz turardi. Voy! Qarama! Qarama deyapman, Nizo! Qarama, qarama! Nima? Nima deding? Nizomjon, kelma! Qiz tol tagidan chiqib, yugurganicha o'zini suvga otdi. Nizomjon uning orqasidan oppoq poltirlarini, savalagan to'siq sochlarini ko'rib qoldi xolos. Ana shu voqeadan keyin Nizomjon bilan Dildor uchrashib qolgandek bo'lsa, bir-birini ko'zga qaray olmasdi. Umuman Dildor Nizomjonga ko'rinmaslikka harakat qilardi. Ammo Nizomjon uning to'zg'igan qop-qora sochlarini, marmardek oppoq bilaklarini xayoldan ketkaza olmasdi. U dala yo'llarda kezib, qizning yo'lini poylar, butun vujudidan yoshlik, balog'at tarovati barq urib turgan qizni tinimsiz qo'msardi. Nizomjon chidamadi. Yuragida to'lib toshib yotgan gaplarni uzil kesil to'kib solmoqchi bo'lib, qizni izlab yana dalaga qarab ketdi. Dildor talashib borada bir bosh Husaynni uzumni oldiga qo'yib, erinibgina hujumlab yeb o'tirardi. Qizlar paykar oralab, g'oza chopiq qilib yurishibdi. Dildor Nizomjonni ko'rib, sekin shipondan tushdi-da, yer suzgancha ariq tomonga o'tib ketmoqchi bo'ldi. Dildor, menga qara. Nima ishing bor?
O'zim shundoq. Ishing bo'lmasa keta qol. Qizlarning ko'ngliga gap keladi. Dildor. Senga bir gap aytmoqchi edim. Bilmadim, aytsam nimadir kinsan. Urushmaysan? Xafa bo'lmaysan? Yomon gap bo'lmasa nega xafa bo'lay? Ayt. Keyin aytaman. Vaqt topib, kechroq xuv o'shanxor bo'yiga borgin. Borasanmi? Rost ayt. Borasanmi? Bora qol. Gaping bo'lsa hozir ayta qol. Xotirjam aytadigan gap. Borasanmi, Dildor? Dildor o'ylanib qoldi. Nizomjon unga mahliyo bo'lib, qimirlamay javob kutardi. Og'riqining ko'ziga emas, tut kesayotganda teshi uzib ketgan barmoqlarga qarab javob berdi. Xo'p, mayli. Boraman. Anhor qirg'og'i g'ira-shira yorug'. Nizomjon u yoqdan bu yoqqa yuradi. Sal tovush kelsa, darrov alanglaydi. Mana nihoyat Dildorning qorasi ko'rindi. Ikki soya bir-biriga juda ham yaqin turibdi. Na undan, na bundan sado chiqadi. Shoshilmay oy ko'tarildi. Dildor bajildor navdasini sindirib, bir siqim bargning uning boshidan sochib yubordi-da, hiqirlab kulib qosdi. Nizomjon uni quvib yetdi. Shu bahona bo'ldi-yu, Nizomjon qizni shart ushlab, quchoqlab o'pib oldi. Dildor. Dildor, seni hech kimga bermayman. Bermayman. Boshqa odamga tegib ketsam-chi? Agar shunday qilsang, o'sha odamni bolta bilan chopib tashlayman. Sal kun o'tmay armiyadagi Nizomjonning akasi Azamjondan yaqinda borib qolaman degan xat keldi. Nizomjonlar uyi birdan shodlikka to'ldi. Dadasi Noyat Oqsoqol bozor o'charini yig'ishtirib, odamlardagi nasiyalarni undirib olish bilan ovora bo'lib qoldi. Ko'pchilik stansiyaga chiqib, Azamjonni kutib oldi. Dildor ham chiqdi. Uning ignida o'sha paytlarda eng rasm bo'lgan pushti kirdishin ko'ylak, oyog'ida baland poshnali tufli, boshiga sochlarini turmaklab olgandi. Azamjon Dildorning bo'rtib qolgan ko'kraklaridan, tirsillab turgan bilaklaridan ko'zlarini uzolmasdi. Nizomjon bilan Dildor yana uchrashdi. Ikkovlari kech salqinda adir etagida bitta-bitta yurib ketishyapti. Nizomjon yig'ilib qolgan gaplarini entikib shoshilib gapirar. Dildor bo'lsa beparvogina uning gaplariga quloq solib borardi. Shu payt yaqinda mototsikl patillab tindi. Birozdan keyin pastdan Azamjon chiqib keldi. U nimadandir hayajonlanar, Dildorga yomon qarardi. Nizomjon nima bo'layotganini bilmay hayron bo'ldi. Akasi bir unga, bir Dildorga qarab turdi-da, birdan orqasiga burilib, pastga qarab chopib tushib ketdi. Dildor uning orqasidan qarab turarkan, shamol ko'ylagini badaniga qapishtirdi. Nizomjon dadillanib, uning ikki bilagidan mahkam ushlab o'ziga qaratdi.
dildorning gavdasi o'g'irildi-yu, yuz ko'zlari hamon Azamjon ketgan tomonda edi. Dildor, qo'y jin bo'lma. Dildor uning changalidan yulqinib chiqdi-da, oldinga qarab chopdi. Nizomjon uni quvdi, yetolmadi. Qiz etaklarini hilpiratib, oldinda shamoldek yelib borardi. Kech kirib atrofni qorong'ulik bosgan. Osmonda birin-ketin yulduzlar ko'z ocha boshlagan yoz kechasi. Nizomjon og'ir istirobli o'ylar bilan chim-chit bog' ko'chalaridan o'tib dala yo'liga chiqdi. U o'ylardi. Akasi nima qilmoqchi? Dildor bilan yaqinligi unga yoqmayaptimi? Nimaga? Balki Dildorning biror qilig'i akasiga o'tirishmayotgandir. Yo akasi Dildorni sevib qoldimikan? Yo'q. Ehtimol uning sevishini bilmas. U miyasiga kelgan bu o'ydan qo'rqib ketdi. Bordi-yu u Dildorni sevgan bo'lsa, eshitganlar nima deydi? Nizomjon o'ylay yurib qiynalib ketdi. O'yining oxiri shu bo'ldi. 3-4 kun akasining ko'ziga ko'rinmay qo'ya qoladi. Ikki kundan keyin Nizomjon o'roqzorga qo'shilib qirga ketib qoldi. Yigirma kun deganda Nizomjon qorayib, ozib, qirdan qaytib keldi. Eshikdan kirishi bilan dadasi uni koyiy boshladi. Qanaqa beg'am bo'lasan? Ertaga to'y bo'lsa-yu, bu tentak allaqayoqda daydib yursa. Qanaqa to'y dada? Akangni o'ylantiryapmiz, ha? Kecha to'y bordik. Ertaga tumonatni boshimizga yig'amiz, ha? Akam kimni olyapti? Xabaring yo'qmi? Yunus otaning qizi Dildorni kelin qilyapmiz, ha? Nima? Dildorni? Uydan chiqishi bilan telbadek kalovlab Dildorning uyiga qarab chopdi. Bu beor, bu subutsiz qizni og'ziga kelgan alamli gaplar bilan haqorat qilmoqchi, birga tushgan suratni ko'zi oldida burda-burda qilib yirtib tashlamoqchi bo'ldi. U jahl bilan ko'cha eshigini ochganda, supani to'ldirib o'tirgan keksalarni ko'rdi-yu, to'xtadi. Nizomjon nima qilishini bilmay serrayib turib qoldi. Keyin o'tirganlarni hayron qoldirib, yana chiqib ketdi. Biroq undan nega kelding-ku? Nega ketyapsan deb so'ramadi. U guzarga chiqdi. Hamma o'z ishi bilan band. Samovarlarda osoyishtalik. Radio qo'shig'ini bosh egib tinglayotganlarning ham ichida unikiga o'xshagan dard bormikin? Rauqana
Ertalab asrora pravleniyaga ketganida Dildor hamma qizlarini to'yiga aytib ketgandi. Asrora Dildorning Nizomjon qolib, Azamjonga tegayotganini eshitib, jig'i bayroni chiqdi. "Ey qizlar, senlar ishlaringni qilaveringlar. Hozir borib, u bevurtning bir adabini berib qo'yay. Ruchsini yer yuguray." Dildorning uyida tumorat qolgan. Birov o'choq kavlayapti, birov o'tin yoryapti. Nonvoy chol peshonasini boylab, tandirga o't qarayapti. Asrora hovliga kirishi bilanoq, endi ishni to'xtatib bo'lmasligini payqadi. Shunday bo'lsa ham, Dildorni uzib-uzib olmoqchi bo'ldi. Voy, o'rtoq jangiramdan aylanib ketay. Qarashgani keldingmi? To'yingni buzgani keldim. Yur buyoqqa. Ish bor. O'tir. Nima qilib qo'yding? Nima qilibman? Gapir. Nima gaping bor? Azamjonga tegyapsan. Ukasiga o'ptirib, akasiga tegasan. Gapirsang-chi. Nega unday qilding? Bilmadim. Bilmadim, o'rtoqjon, bilmadim. Nizomning yuziga qanday qaraysan? Aka-ukaning bir-biridan begona bo'lib ketishini o'yladingmi? Bu gaplar Azamjonning qulog'iga yetib qolsa, turmushing zahar bo'lishini o'ylaganmisan? Hozir to'yni to'xtatasan. Agar to'xtatmasang, butun qishloqni boshimga yig'aman. Shovqin solaman, sharmandangni chiqaraman. Asroraga chovtirab boqqan Dildorning ko'zlaridan duv-duv yosh oqardi. Uni bu holni ko'rgan Asrora qarshisiga cho'kkaladi. Dildor. Nima bo'lgan? To'y bo'lmasa, sharmanda bo'laman. Bir hafta bo'ldi. Bir hafta. Azamjonga tekkan. Nima? Sharmanda. Sharmandalikni bo'yningga olibsan. Aka bilan ukani bir-biridan judo qilibsan. Nima qilay? Nima qildiysan? Azamjonni yaxshi ko'rib qoldim. U frontdan kelgan kundan beri telba bo'lib yuribman. Ko'zimga undan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. Asro
orada ko'm-ko'k masalani rahimsiz bosib, yong'oq sordan chiqib ketdi. Boşaşıp kete başladı. Kayakka. Kete ben. Kayakka kete sen. Kaç yapsam mı? Bilmedim, bilmedim Asra'nı. Bu iyide, bu kışlarda artık durakmayayım ben. Kışlar sen gelme günah kıldı. Menge kara. Ketme. Kaçken bilen derdin yengilleşmeydi. O seni işge vur. İş bilen oğunasan. İş kimlerine avutma gel. Nizamcan cevap vermedi. Başını ekkenice indemeyi sokmaktan gitti. Kuzlarım bana Nizamjon Marg'ilondagi ipak fabrikasiga borib ishga joylandi. 41-yilning qishi kirdi.
uzun qish kechalari boshlandi. Nizamjon kattakon peshta qoramoy aralashtirilgan ko'mir kukunning lovlab yonishiga qarab jimgina o'tiribdi. Shu payt frontda nimalar bo'layotgan ekan? Sovuq bo'ronlarda okopda yotgan tengqurlarim nimalar qilayotgan ekan? Mana men issiqqina hujrada lang'illab yonayotgan pech oldida o'tiribman. Agar barmoqlarim butun bo'lganda shunday qilib o'tirarmidim? Nizomjon o'tgan dam olish kuni etik olgani Marg'ilon bozoriga tushganda qariyalar choyxonasi oldidan o'tib ketayotgan Adolatni uchratgandi. Adolat Azamjonning yarasi tuzalib, bundan bir yarim oy oldin yana frontga ketganini aytgandi. Radioda tanish diktorning ovozi tantanali yangramoqda edi. Qo'shinlarimiz Kavkaz frontida ilgari siljib borib, qattiq janglardan so'ng Feodosiya shahrining hamda Kerch qalasini ishg'ol qildilar. Kaluga nemis bosqinchilardan tamomila tozalandi. Nizomjon to'nini apil-tapil kiyib sirkga yugurdi. Hamma bir-birini yangi yil bilan tabriklayotgandi. Nizomjon u yoqdan bu yoqqa yugurib, radioda eshitgan gaplarini aytar, ularni o'z quvonchiga sherik qilmoqchi bo'lardi. Ammo bu quvonch ham uzoqqa bormadi. Darvoza oldida postinga o'ralib o'tirgan qorabulchol unga bir qog'oz tutqazdi. Bitta shofir bola berib ketdi. Rahmat. Nima gap? Tinchlikmi bolam? Nizomjon gapira olmadi. Qo'lidagi qog'ozni g'ijimlab elektr lampasi atrofida kapalakdek aylanayotgan qor uchqunlariga tikilgancha turib qoldi. Gapirsang-chi, tinchlikmi o'zi? Akam. Uning tomog'iga bir nima tiqildi-yu, entik turdi. Shu kuyi ancha turgach, bitta-bitta qadam bosib kombinat darvozasidan chiqib ketdi. Asrora Azamjonning halok bo'lgani haqida xabar kelganini yozgandim. Voy Azamjon! Akamdan ajralib qolding. Jigarimdan ajralib qolding. Qayoqlarda tentib yuribsan? Arslonimdan judo bo'ldim. Akangdan ajraldik. Olis yurtda, begona tuproqda qoldik. O'z qo'ling bilan jigaringni yerga qo'yolmadik. Bugunlar dilingga armon bo'lib qoladi o'g'lim. Voy jigarim, voy jigarim. Ostonaga sochini yozib, belini bog'lagan Dildor turardi. Uning qovoqlari shishgan. Uyqusizlikdan bo'lsa kerak, rangi oppoq oqarib ketgandi. Nizomjon beixtiyor orqasiga tisarilib unga yo'l berdi. Dildor boshini egib, gunohkorona bir vaziyatda yonidan o'tib ketdi. Chollar fotiha o'qib o'rinlaridan turishdi.
Nizomjon dadasi bilan ularni ostonagacha kuzatib chiqdi. Qaytib dadasi uni uyga boshlab kirdi-yu, o'tqazib tergov qila boshladi. Qayoqda yuribsan, ahmoq? Senga nima gunoh qilgan edik? Qani ayt. Xo'sh, shuncha tentib yurib, nima orttirding? Boshingni isqitlikdan bo'lak nima orttirganingni ko'rib turibman. Qariganimda qo'ltig'imga kirarsan, ro'zorimni bir chakkasini ko'tarisharsan degan edim. Ey siz, essiz, bergan tuzim. Sen tengilar, pul topib ro'zg'or tebratyapti. Bola chaqa boqyapti. Dadam to'g'ri aytdi. Qani, ayt, endi nima qilmoqchisan? Opangidan aylansin. Bittayni dohasnatin yetar. Nimadan, kimdan diling og'rganini bilmayman. Akang dadam bechorani berini bukib ketdi. Yerni sev kuydirma. Es xushini yig'i jon uka yoniga kir. Bu urushgina o'lgur. Hamma yoni qiyratyapti. Dadamni ham besh kunligi bormi yo'qmi? Yonida bugun jon uka, o'rgil uka. Akang nazasi deb bor budu shudimizdan ayrildik. Ukajon, yotib yeganga tog' ham chidamaydi. Dildor kelin oying og'ir oyoqli ishga yaramaydi. Erta indin ko'z yoritsa ishga yaramay qoladi. Dadam o'zingga ma'lum. Mendan umid qilmanglar. Jon ukajon. Jon ukajon. Shu yerda qolgin. Xo'p. Qolaman opa. Nizomjon mag'longa tushib uydagi ahvolni tushuntirdim va ishdan bo'shab keldim. Otasi Inoyat oqsoqol yana tirikchilikning payiga tushib, ertadan kechgacha qo'liga ombur, sim olib supurgi boyladi. Supurgini eshakka ortib, o'zi piyoda qor kechib Marg'ilonga qatnaydi. Risolat hamon ta'ziyaning rasm-rusumlarini to'la-tekis qilaman deb, ro'zg'orda borini barbod bermoqda. Mana hozir Risolat Nizomjonning oldiga bir kosa mastava keltirib qo'yib, ayvon ustuniga suyanganicha uni xo'rillatib ovqat ichiga qarab turibdi. Nizomjon, menga qara. Ukajon, jigar jigarga yomonlikni ravo ko'rmaydi, a? Nima demoqchisiz, opa? Yo'q. Avval shuni menga ayt. Jigarning jigarga yomonlikni ravo ko'rmasligini eshitganmisan? Ha, opa. Eshitganman. Balli, uka. Balli. Men opayman, a? Men ham senga yomonlik qilmoqchi emasman. Dadam ham shundoq. Ko'p o'yladik. O'ylab, o'ylab bir qarorga keldik. Yo'q desang, illo bilo yuz ko'rmoq bo'lib ketamiz. Azam jonginamdan ayrildi. Qandoq yigit bo'lgan edi. Qandoq yigit bo'lgan edi. Qarchini ayamdan ayrildi. O'zidan bilay. Nega olsa tutmam ka? Olsa tutmam. Sen hali yozsan. Bittagini bolaga ota bo'lgin. Judolik qanaqa bo'lishini bilasan. U ketdi. U ketdi dunyodan nima ko'rib ketdi. Undan nima qoldi? Xuddi dunyoga kelmagandek ketdi. Suvsizdagina xotini qoldi. Ertami indi Dildor albatta ketadi. Bisot bag'rini shipirib, o'yni shipshidan qilib ketadi. Yosh umrini bevalikda xazon qilarmidi? Ukamdan qobilasi bor. Bola dunyoga kelsa, kimlarni qo'liga qorzor bo'lib qoladi? Kimlarni qo'liga qaraydi? Oydagina juvon qo'ldan chiqib ketmasin deyman. Ukaginamning bolasi birovlarni eshigida, birovlarni qo'lida xor-zor bo'lmasin deyman, opang ko'rgulsin. Qo'ying, opa, qo'ying. Mana shu uy uniki. Bu uyda meni hech qanaqa da'voyim yo'q. Yo'q. Yo'q, ukajon. Yo'q. Boshqa gap aytmoqchiman. Shariatda sharm yo'q.
Dildor qo'limizdan chiqib ketmasin deyman. Okayni bolasiga ota bo'lib peshanasini silasang deyman, ukajon. Shariat bunga yo'l beradi. Dadam ulamolar bilan gaplashib, kitob ko'rib keldi. Kim deb o'ylayapsiz? Shu gapni nima deb gapirdingiz? Odamgarchilikdan chiqqan deb o'ylayapsizmi? Vijdonsiz deb o'ylayapsizmi? O'zimni o'zim osib qo'ysam qutulamanmi? O'zimni chavallab tashlasam qutulamanmi? Hoy! Nimaga baqiryapsan? Nimaga baqiryapsan? Baqirma, baqirma. Bitta yarimta eshitib qolsan nima deydi? Dada. Akam ko'rida tik turmaydimi? Hech bo'lmasa arvoh xotira qiling dada. Ha. Mana shu arvoh xotirasi deb shu ishni qilyapmiz. Ha, bilib qo'y. Rahmatli akangning birgina yodgori yod begonlar qulida xorzor bo'lsa maylimi? Yo'q dada, yo'q. Bu zamonda hech kim xor bo'lmaydi, zor bo'lmaydi. Hoy bola, jil bo'ldingmi? Dada, uyalmaysizmi? Andisha qilmaysizmi? Akamni tuprog'i hali sovumay turib. Hay, uka, senga nima bo'ldi? Dadangga shunaqa deysanmi, yaramas? Xo'p desang deganing bo'lmasa. Dadajon, o'ylab ko'rsangizchi. O'z bolangizga shu kunni ravo ko'rasizmi? Unaqada meni tiriklaying ko'masiz-ku. Akamni o'rniga men o'lib ketsam bo'lmasmidim? Koshki edi. Jon dada, jon dada, niyatingizdan qayting. Baribir, baribir men bunga ko'nmayman. Shunaqami? Durustroq o'ylab ko'ring. Shunaqami? Ha, oq qildim seni. Dada, oq qildim seni. Dada, sendaqa bolam yo'q. Oq padarsan, yo'qol bu uydan. Dada! Bir muddat dadasining o't chaqnayotgan ko'zlariga ma'yus boqib turdi-da, bitta-bitta qadam bosib yo'lak tomonga yurdi. U birdan to'xtadi. Orqasiga qaradi. Yosh to'la ko'zlari bilan tug'ilgan uyiga, hovliga, bolalik yillarda emaklab borib suv ichgan ariqqa, chumchuq bolasini olaman deb tirmashib chiqqan keksa o'rik shoxlariga, varrak uchirgan tom bo'g'otlariga tikilgancha turib qoldi. Nizomjon uyga kirib, onasining ramkaga solingan suratini olib chiqdi-da, ko'kragiga bosganicha hech qayoqqa qaramay ko'chaga yugurdi. U qayrag'ochlarga yetganda, devor rahnasidan oshgan bo'lsa kerak nimchalari, tirsaklari tuproq bo'lib ketgan Dildorning yo'l o'rtasida turgandi. Nima bo'ldi? Xonadonimizga kulfat olib kelding, shum qadam. Nizomjon yo'lni to'sib turgan Dildorning yuziga qaramay o'tib ketdi. U alam bilan yig'lab qolgan Dildorga qayrilib qaramadi. Shamolda kelib borarkan, qulog'i ostida hamon otasining qarg'ishi takrorlanardi. Oq qildim seni, sendaqa bolam yo'q. Oq padarsan, yo'qol bu uydan. Ertami indi Dildor albatta ketadi. Bisor bag'rini shipirib, o'yni ship-shiydan qilib ketadi. Yosh umrini bevalikda xadon qilarmidi? Ukamdan qobilasi bor. Bola dunyoga kelsa, kimlarni qo'liga qorzor bo'lib qoladi? Kimlarni qo'liga qaraydi? Oydakkina juvon qo'ldan chiqib ketmasin deyman. Ukaginamning bolasi birovlarni eshigida, birovlarni qo'lida xorzor bo'lmasin deyman, opang ko'rgulsin. Qo'ying, opa, qo'ying. Mana shu uy uniki. Bu uyda meni hech qanaqa da'voyim yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, ukajon.
Yok, başka gap aytmoqchiman. Shariatda sharm yo'q. Dildor qo'limizdan chiqib ketmasin deyman. Okayni bolasiga ota bo'lib peshanasini silasang deyman, ukajon. Shariat bunga yo'l beradi. Dadam ulamolar bilan gaplashib, kitob ko'rib keldi. Kim deb o'ylayapsiz? Shu gapni nima deb gapirdingiz? Odamgarchilikdan chiqqan deb o'ylayapsizmi? Vijdonsiz deb o'ylayapsizmi? O'zimni o'zim osib qo'ysam qutulamanmi? O'zimni chavarlab tashlasam qutulamanmi? Hoy! Nimaga baqiryapsan? Nimaga baqiryapsan? Baqirma, baqirma. Bitta yarimta eshitib qolsang nima deydi? Dada. Akam ko'rida tik turmaydimi? Hech bo'lmasa arvoh xotira qiling dada. Ha. Mana shu arvoh xotirasi deb shu ishni qilyapmiz. Ha, bilib qo'y. Rahmatli akangning birgina yodgori yod begonlar qulida xorzor bo'lsa maylimi? Yo'q dada, yo'q. Bu zamonda hech kim xor bo'lmaydi, zor bo'lmaydi. Hoy bola, jil bo'ldingmi? Dada, uyalmaysizmi? Antisha qilmaysizmi? Akamni tuprog'i hali sovumay turib, ha? Hay, uka, senga nima bo'ldi? Dadangga shunaqa deysanmi, yaramas? Xo'p desang deganing bo'lmasa... Dadajon, o'ylab ko'rsangizchi, o'z bolangizga shu kunni ravo ko'rasizmi? Unaqada meni tiriklaying ko'masiz-ku. Akamni o'rniga men o'lib ketsam bo'lmasmidi? Koshki edi! Unaqa nima bo'ladi? Jon dada, niyatingizdan qayting. Baribir men bunga ko'nmayman. Shunaqami? Durustroq o'ylab ko'ring. Shunaqami? Ha, oq qildim seni. Dada, oq qildim seni. Dada, sendaqa bolam yo'q. Oq padarsan, yo'qol bu uydan. Dada! Bir muddat dadasining o't chaqnayotgan ko'zlariga ma'lus boqib turdi-da, bitta-bitta qadam bosib yo'lak tomonga yurdi. U birdan to'xtadi. Orqasiga qaradi. Yosh to'la ko'zlari bilan tug'ilgan uyiga, hovliga, bolalik yillarda emaklab borib suv ichgan ariqqa, chumchuq bolasini olaman deb tirmashib chiqqan keksa o'rik shoxlariga, varrak uchirgan tom bo'g'otlariga tikilgancha turib qoldi. Nezonjon uyga kirib, onasining ramkaga solingan suratini olib chiqdi-da, ko'kragiga bosganicha hech qayoqqa qaramay ko'chaga yugurdi. U qayrag'ochdagiga yetganda, devor rahnasidan oshgan bo'lsa kerak nimchalari, tirsaklari tuproq bo'lib ketgan Dildorning yo'l o'rtasida turgan. Nima bo'ldi? Xonadonimizga kulfat olib kelding, kishim qadam. Nezonjon yo'lni to'sib turgan Dildorning yuziga qaramay o'tib ketdi. U alam bilan yig'lab qolgan Dildorga qayrilib qaramadi. Shamolda kelib borarkan, qulog'i ostida hamon otasining qarg'ishi takrorlanardi. Oq qildim seni, sendaqa bolam yo'q. Oq padarsan, yo'qol bu uydan. Huvillab qolgan daraxt shoxlariga qushlar cho'p tashib in qura boshladilar. Zirillama guzar ham sekin-sekin gavjum bo'la boshladi.
devorlarni nurab qolgan hovlining kungay tomonidagi ayvonda keksagina bir xotin kamchuliga tugma qarab o'tiribdi. Ko'chadan gupchagiga moy tegmagan arava g'ichillab o'tayotgandi. Araba eshik oldiga kelib to'xtadi. O, Jannat xola, uydamisiz? Ha, kiravering, Ummatali, kiravering. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Rais yubordi, xola. Aravangizni devorga to'g'rilang. Ummatali tashqariga chiqib, aravani to'g'riladi-da, qaytib kelib, panshaha bilan rahnadan oshirib, aravaga go'ng ota boshladi. Azizxondan xat bormi, o'rgilay? Ancha bo'ldi kelmaganiga. Ummatali ishini bitkazib, egarga mindi-yu, xayr ham demay jo'nab qoldi. Bolamiz turmay-turmay. Yakka yagona arzandamiz Tursunboyga shamolni ham ravoy ko'rmay. Avaylab katta qildik. Kechalari uxlamay, shu yolg'izimni umrini uzun qil deb, xudoga nola qilib chiqardi otasi bechora. Hozir qayerlarda yurgan ekan. Didorini bir ko'rib o'lsa, Tursunboyni alibdek qomatini bariga bir bosib o'lsa armon qolmasdi. Kampir ko'chaga chiqdi-yu, beixtiyor guzarga qarab yura boshladi. Bugun negadir zirillama juda kavchum. Idora oldida qora mashina turibdi. Ota ancha ozib qopti. Yo'ldosh qo'yga oson tutib bo'lmaydi. Boshida yurtni tashvishi, uyqusini mazasi yo'qdir. Jannat xola zirillamaga yo'ldosh Oxin Boboyev kelganini bildi. U Oxin Boboyevni yaxshi tanirdi. Akasi bilan birga katta bo'lishgan. Ikromjon bilan bo'lsa yaqin og'ayn edi. Idoradan Oxin Boboyev bilan Rayimberdi tog'a chiqdi. Birdan otaning ko'zi Jannat xolaga tushdi. Iye, singlim, tinchmisan? Keling, shukur. Eshitdim. Ikrom frontda ekan. Xat bormi? Erka to'y qalay, yaxshi yuribdimi? Dirs rahmat. Tursunboyingiz ham ketdi. Bitta o'zing qolsandi-ya. Sodiq ham qazo qildi. Yakka qolgani yomon bo'pti. Xo'sh, ular kelguncha Toshkentga olib ketayman. Bizinkida tura turasan. Rahmat aylanay, bora olmayman. Mayli, mayli. O'zing bilasan. Rayim, o rayim, ya xabar olib tur, zorqtirib qo'yma. Ikrom kelganda uyatlik qilma bizni. Menga gaping yo'qmi, singlim? Yo'q. Sizni ko'rib xuddi akamni ko'rganday bo'ldim. Kech kirdi. Chiroq yoqib, ayvonda yana kundagi o'tirishi boshlandi. U yolg'iz emas. Xayolida eri bilan, arsanda bolasi Tursunboy bilan xuddi to'g'rima-to'g'ri o'tirgandek gaplashardi. Oy chiqdi. Yalang'och novdalar orasidan o'tkuncha beti timdalangandek, xorib charchab terak uchiga chiqib oldi-da, qimirlamay turib qoldi. Hozir. Hozir, hozir. Jannat. Voy, dadasi.
Qani kim kim? Jannat xolaning qarshisida yog'och oyoqli eri Ikromjon turardi. Ertalab Rayimberdi tog'a keldim. Xayriyat, xayriyat, tirik ko'rdim Ikromjon. Salomatmisan? Esalomon keldingmiz, ha, salomat keldingmi? Baxtiyor yuribsizmi? O'zlaringiz salomatmisiz? Xudoga shukr, Xudoga shukr, rahmat, rahmat. Mana binafsha, bahor nishonasi. Hidlak, hidlak sog'ingandirsan-da. Ha, sog'ingarda qanday? Tog'a, labay. Kecha ota kelgan ekanlar. Tinchlikmi ishqi? Tinchlik, tinchlik. Yozjavonga chiqib keldim. Ish katta bo'ladigan. Bizga Naymandan yer berishyapti. A to'qayda nima qilamiz? Paxta bitarmidi? Turgan bitgani botqoq pashaning uyasi-ku. Uka, uka. Cho'lga chiqamiz-u, paxta ekib ketaveramiz deb o'ylaysanmi? Xo'sh, u joylarda paxta bitishiga ikki qovun pishig'i bor. Avval ikki yilgina shol ekamiz. Ammo lekin Naymanga ko'chish ixtiyoriy. Ota aytdilarki, cho'lga ko'chib chiqqan oilalarga kuzga qolmay boshpana qilib beriladi. Shunaqami? Ha. Har brigadada ikkitadan oila kelsa, 34 xo'jalik bo'ladi. Binoyidek qishloq qurish mumkin. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ammo kuzgacha chaylada yashab turishga to'g'ri keladi. Har bir oilaga 16 sak tomorqa o'ziga shol ekib oladi. Daromad taqsimotida qanchadan tushsa boshqalar qatori yana ta oladi. Dala jimjit. Tanga yoqadigan erta bahor shabbotasi xir-xir esib, odam ko'ngliga allaqanday tuyg'ular soladi. Ikromjon aylanib yurib, alxaroldan chiqib qolganini sezmadi. Bolalik izlar tushgan yo'llardan yog'och oyoq bilan alla vaqtgacha kezib uyiga qaytdi. Xotini uxlamay, tiqitsa eshikka qarab o'tirgan ekan. Ikromjon yechinib o'rniga kirdi-yu, qattiq charchagan ekan, dam o'tmay xurdak ota boshladi. Ammo Jannat xolaning uyqusi qochib ketdi. O'z oyog'i bilan uydan chiqib ketib erim bechora yog'och oyoq qiz yonib kirib keldi. O'g'lim nima bo'ladi? O'g'lim. Omonmikin? Butun qaytarmikin? Shu uylarda to'y tomosha qilarmikinmiz? Bolaginamni kuyovlik sarfosida ko'rarmikinmiz? Urush chaqmog'i chaqib, odam o'lib, shaharlar yonayotgan kunlarning birida kimsasiz Nayman cho'liga qarab ikki otlib borardi. Qamishlar orasida ularning boshi goh ko'rinadi, goh suvga sho'ng'iganday yo'q bo'lib ketadi. Oldingi otda Rayimberdi tog'a. Tog'a Ikromjonga qandaydir jura zarur bir gap aytmoqchi. Ammo aytgani yuragi to'p bermaydi. Yaqinda harbiy komissarlikdan odam kelib, unga Tursunboyning frontga jo'rayotgan eshelondan qochganini aytib, bu tomonlarga kelgan kelmaganini surishtirgan edi. Aytsam, Ikromjonning holi nima bo'ladi? Mana shu qochoq uning bittayu bitta bolasiga. U faqat shu bolasi uchun yashab yuribdi-ku. U shu o'g'lini yurt ishiga yaroqli mard bola bo'lganidan faxrlanardi. Afsus, afsus.
suvlari bor. Aytsam yo aytmasam ekan. Yo'q. Aytmaganim durust. Vaqti kelib mavrudi bilan o'zi bilib olar. Ko'p qiynaldingmi operatsiyada Ikrom? Qirt kesayotganki tentak Tursunboyim ko'zimga ko'rinadi. Xuddi meni kimga tashlab ketyapsan deyotganga o'xshayverardi. Yo'q. Yolg'izimni tog'iga o'lmadim. Omon qoldim. Kesam u ham ketibdi. Ketar oldi didor ko'rolmay qoldim. Ishqilib omon qaytsin. Agar Xudo ko'rsatmasin, unga bir nima bo'lsa tamom bo'laman. Ishqilib men bu yerlarda yurganimda balam qaytib kelsa o'ydan topolmay sarson bo'lib qolmasin-da. Kelib qolsa tog'a, o'zingni aymaga boshlab kelasan-da. Ha, albatta. To'qay orasiga suqilib kirgan qumlikdan o'tishganda olisda hali barg yozmagan daraxtning navdalari chuvalashgan qizg'imtir itdek bo'lib ko'rindi. Esingda bo'lsin oshna. Mana shu tovushlar qulog'ingda tursin. Shu joylarda qamish yoqib, botqoq qazib, chivinga talanib qishloq quramiz. Bolalarimiz urushda jon olib, jon berayotganda biz bekor turganimiz yo'q. Shu esingda tursa bo'ldi. Tumanli osmonda oy xuddi doka chodir orqasida yoqilgan shamdek shaklini yo'qotgan. Zirillama guzardagi bittagina simyog'ochda elektr chiroq yonib turibdi. Tog'a pravleniya olti otdan tushdi-da, kutib turgan qorovulga otning chirog'ini tutqazib, Ikromjon bilan xayrlashib, qorong'i yo'lka bo'ylab ketdi. Ikromjon sovuq qotganidan bir piyolagina achchiq ko'k choyga zor bo'lgandi. Shuning uchun ham u ot jilovini samovar tomonga burdi. Ikromjon otni tolga boylab ichkariga kirmoqchi bo'lib turgandi, so'rida mukka tushib g'ujanak bo'lib o'tirgan bir odamga ko'zi tushib qoldi. Ha, mehmon, yo'lmasin. Marg'ilondan kelayotgan edim. Andijon tomonga mashina bo'lib qolarmikin deb kutib o'tiribman. Bemahalda bu yerda o'tirma. Ichkariga kir, uka. Biron pira choy ich. Nizomjon itoatkorlik bilan o'rnidan turib, yon boshdagi tukunchasini ko'tarib unga ergashdi. Bola, bezga fikrga o'xshaydi sen. Ich. Ich buni. Ha, barakalla. Andijonda kiming bor? Hech kimim yo'q. Qayerdaysan? Chorteraydan ben. Tarixim uzoq amaka. Boshim oqqan tomonga ketyapman. Akamning ta'ziyasidan kelyapman. Undan qora xat kelgan. Ahvoling chatoq bo'la. Qancha bo'lmasa. Uyga olib ketmasam, biron dardga chalinib qolasan. Nizomjonni chinakamiga bezgak tutgandi. U qorong'ida notanish kishi orqasidan borarkan, ikki tizzasidan mador qolmaganidan yugurayotganga emas, sudralayotganga o'xshardi. Ular bir tavaqali eshik oldida to'xtashdi. Hozir. Mana keldi uka. Voy, dadasi qayerda qolib ketdingiz? Xavotirlanib o'l bo'ldim-ku. Mehmon olib keldim, xotin. Assalomu alaykum. Keling, keling. Qani, yuravering, bolam, yuravering. Kampir, achchiqqina xo'rda qilib ber. Mehmon bolani bezgar ushlab qopti. Ko'ryapsanmi? A'zoyi badani qaqshab ketyapti. Jonim bilan, jonim bilan. Bola, sen unaqa iymanni o'tirma. Xo'p, xo'p. Mana bu yerda o'tir. Xo'p. Yaxshi joylashib o'tir.
Hazır bir yerge kub. Buyur, təşkimə. Davası asan. Aç xordudan içi bir terləsən, zara düzəlib qasən. Sandal ısıqı badanıqı otuşu bilən nezamcanını koza ilindi. Ta xorda süzülüb kelgüncə, o bir tamanga qiyşayıb, uxulab qagəndi. Cənnət xala nezamcanının başını kotarıb yastıb qoydu. Üstüge korpa taşladı. O, balanı başka yastık koyatken de yüreği çizletip gitti. Nazarda Tursunbay'ı gelgen o, çarçap sandal çiğdide yatıp kalgen. Cennet hala, begana nata bala tepeste oturup uz balasını oylarken, gözlerde dümelep düşüyatken kaynak yaşları acilli yüzlerini kuydurardı. Dildar. Dildar. Qanday chiroylisan. Kesoqat Dildor. Siz bizni xona vayron qilding. Aka. Aka ana Dildor. Dadamga ayting aka. Dadamni yo'lga soling. Opamni urushib qo'ying, ayting. Dildor ko'nmasin. Dildor. Dildor. Oqbadar. Oqbadar. Kim oq patar? Nimagan sumbotam? Senga nima bo'ldi? Nizomjon ko'zini ochganda, kecha Ikromjon uni samovar so'rsa xujonak bo'lib o'tirganda olib kelganini eslay olmadi. Marg'ilondan zirillamagacha uzoq yo'lni istimaralash piyoda bosib kelgandan qattiq charchagan, kechadan beri tuz tatimagani o'z kuchini ko'rsatgan edi. Kecha xordimasi pishguncha uxlab qolding. Ser qalampir qilib ichib olsang, terlab tuzalib qolasan. Bezyakning davosi shu bola. Kechqurun idoradan majlis bor. Soat 7'de. Albatta boringlar, jamiyka a'zolari borishi majburmish. Eshitdingizmi? Ha. Tinchlikmikin? Ha, tinchlik, xotin. Naymanga ko'chadiganlarning masalasi bo'lsa kerak. Ha, mayli. Toqa yo'qlatgan ekan, idoraga bir chiqib kelay. Bolani isitmasi tushmasa, menga xabar qil. Doktor chaqirish kerak bo'lib qolar. Zal sal tinchigandan keyin tog'a ummatali bilan Ikromjonni tabriklab, so'zni bahorgi ishlarga burdi. Yoz yovonning naymanidan yer oldik. Shunga 30 xo'jalikni ko'chirma qilishimiz kerak. O'z ixtiyori bilan yozilganlar 54 xo'jalikka yetdi. Indinga naymanga yurish boshlaymiz. Hozircha bola chaqani olib ketish shart emas. Erkaklarni o'zlari borishadi. Xo'sh, shu masala yuzasidan so'raladigan savol bo'lsa, so'ranglar. Narman to'qayiga bu yil sholi ekiladi, degan bir gap bo'lgan edi. Shu gap rost bo'lsa, omborda urug'lik bormi? Tomorqaga ekadirgan a'zolar urug'ligini qayoqdan olishadi? Birodarlar, birodarlar, birodarlar. Yer to'qay, batqoq bo'lgani uchun bu yilcha unga paxta ekib bo'lmaydi. Sholi ekamiz. Xo'sh, qani, yana qanday savollar bor? Ha, naymanga ko'chganlarning bu yerdagi uy joyi nima bo'ladi, aylaning? O'zida turaveradi. Ularni uy joyiga hech kim tegmaydi. Og'a, o'g'a. Xo'sh. 2-3 kundan beri qishlog'imizda duv-duv gap yuribdi. Rayonimizdan bir odam armiyadan qochgan emish. Ha, maydon bo'lyapti. Mana vayli kamat ukamiz ham shu yerdalar. Qaysidan? Kim ekan u? Qochgan yaramas. Aytib bersin, kimlarga qochgan? Tog'aning qoshlari chimirilib ketdi. U hech kimdan bunaqa savol kutmagandi. Butun zal go'yo bitta quloqqa aylanib, uning og'ziga qarab turgandi. Bunaqa gap yo'q. Tog'a shunday dedi-yu, qizarib ketdi.
klubdan chiqqan kishilar tarqab ketgan. Tog'a harbiy komissarlikdan kelgan leytenant bilan pachaga chiqqan qora MK mashina oldida nimanidir shivirlab gaplashib turibdi. Ikromjon ularning gapiga xalal bermaslik uchun yonlaridan tez o'tib ketdi. U hozir samovarga kirib, bitta choy ichmoqchi. Dunyoning ishlari qiziq ekanda. Lekiniga tog'am maladis, aytmadi. Aytganda Ikrom post tashlab yuborar edi. Bittayu bitta bolasi qochoq bo'lib o'tirsa ya. Voy meni bolam shunaqa qilsa sharta kallasini uzib tashlar edim. Nima deding? Senga aytyapman. Ayt, nima deding? Ayt! Ikromjon uning yoqasidan bo'g'ib oldi. Bu mojaro ustiga yetib kelgan tog'a yigitning tirsakdan tortib, Ikromjonning qo'ldan bo'shatdi-da, uni qo'ydi. Rostmi layim? Qanday gap? Rost gap, do'stim. Rost gap. Boringlar, boringlar, boringlar. Ketinglar, boringlar, yo'llardan qolmanglar. Ha. Shunaqa bo'lishini bilganimdan aytmagan edim-da, do'stim. Qandoq qilasan? Chidaysan-da, og'ayni. Olib qo'y tog'a. Oldini taqishga haqqim yo'q. Jinni bo'lma. Bosh ko'tarib qishlarda yurishga ham haqqim yo'q. Odamlarning yuziga qanday qarayman, Ikrom? Nima degan odam bo'ldim men? Eh, qani endi u yaramas shtobda oldimda bo'lsa, tilka-tilka qilsam, bug'i bo'ldirsam. Ikrom, o'zingni bos. Yur, yur, bas endi. Ketaylik. Qo'yaver, o'zim ketaman. Birga ketaylik. Unaqa qilma, oshna. Yur. Yo'q. O'zim ketaman. Ikromjon dadil yurib, qorong'i ko'chaga kirib ketdi. Zirillama qishlog'i Butan uch voqeaning shohidi bo'lib uyg'ondi. Azizxon qahramon, Tursunboy qochoq, 30 xo'jalik Naymanga ko'chadim. Hammaning og'zida shu gap. Azizxonning jasorati qishloq ahlini qanchalar quvontirgan bo'lsa, Tursunboyning qilmishi shuncha xafa qilgandi. Erta bilan dalaga ketish oldidan Ummatalining uyiga uni muborakbod qilgani ham qishloqlar turna qator bo'lib oqib kelishardi. Ikromjon o'sha o'zi doim o'tiradigan ayvon labida qo'ltiq oyog'ini tizzasiga qo'yib o'tiribdi. Sen uchun. Sen uchun yaramas bola. Sen juvarmakni bolaligingda akalaring qator dard olib ketsa bo'lmasmi? Seni opishlab ko'targan otangni bellari qarsillab sinib ketsa bo'lmasmidi? Sen juvarmak yaxshi yashagin deb qo'limdan kelgan hamma ishni qildim. Sen juvarmak tug'ilgan kuningdan boshlab nimaiki qilgan bo'lsam hammasini sen uchun, seni odam qilish uchun. Har bir tomchi peshona ter sen juvarmakning battin bo'larmikin demishlarmi? Mana mehnatlarimning mukofoti. Mana. Ko'tar hovli yuzini ma'nosiz kezardi. Birdan oshxona devoriga tikilganicha to'xtab qoldi. Unda Tursunboyning loy chaptagandagi 5 panjasining izi qolgandi. Ikromjon shaxt o'rnidan turib o'sha yerga bordi. Barmoq izlariga uzoq tikilib turdi. Keyin burilib tandir tagida yotgan ketmonni oldi-yu, devorni gursillatib choba boshladi. Nima qilyapsiz? Voy, nima qilyapsiz? Chekma manga! Chekma manga!
dedesi. Bu oyda onun izge hem onun yok. Ay dedesi. İzlerini kırıp taşlayman. Sıdırıp taşlayman. Vay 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 vay. Ay nereye ne kadar siz? Baskan! Avazını uçur. O ne kadar oğlum yok. De parzam odamlan. Eşik taraklap açılıp, saçları tozgıp nimçesinin üstüden bellerigeçe asılıp düşken, bir kız kirdim. Bu Tursunbay'ın sevgilisi Zebihan idi. Zebihan bu uyga, namart bala tukkan onaga, hain bala östürgen otaga, alamli sözler aytgani kelgendi. Hazır u, öz yağıga özü kavrulup yatkan bu baxtsız, bolası tufayli şarmanday şarmısar bolgan ailenin istiraplarını korup şaşçıdan kayttı. Bir söz demey arkasına buruldu da eşke karap yura başladım. O hastanaga yetkende tohtadım. Yok. Kocak. Bu kıl namırlar sevgi kadirge yetmeydi. Çöntekten buklangan kağız alıp burda burda kılıp yırtıp taşladı. Ömür verdim bir bevafama ya çıktı koldan dağ can geder buldu. Ömür verdim bir bevafama dağ can gezer buldu. Tursunbay harbiy xizmatga ketar oldida ular oxirgi marta qirg'a chiqishdi. O'shanda ularning yulduzlari porlab turardi. Tursunboy qovjirab qolgan ariqqa chalqancha yotib osmonga tikildi. Yulduzlar milt-milt qilib yashardi. Yigitning ko'zlarida yosh yildirayotganini Zebixon sezmadi. O'sha yerlarda ham mana shu yulduz ko'rinarmi? Ko'rinadi. Tursunboyning dard bilan, alam bilan gapirayotganini Zebixon sezib qoldi. Boshidan quchoqlab, ko'krakka bosdi. Tursunboy yig'ladi. Zebixon uning sochlarini siladi. Tursunboy olisga qon to'kilayotgan, bombalar portlayotgan joyga ketdi deb o'ylagandi Zebixon. Ammo Tursunboy qochibdi. Frontga yetmayoq, yigitlar jon olib, jon berayotgan joylarga qadami yetmayoq qochibdi. Yaralar, mert yigitten mert tuğar.
qachon chiqib mard bo'ldi. Bu shum xabar Zebixonni tamoman esankiratib qo'ydi. Zebixon to'lg'anib-to'lg'anib yig'ladi. Oxiri bu nomard ahdini buzgan yigitni qalbdan sidirib tashlashga ahd qildi. U tog'a ko'nsa Naymanga ketadi. Shu niyatda o'rindan turib, bir varaq qog'ozni oldiga qo'yib qalamni tishlagancha o'ylanib qoldi. Ertaga Naymanga odamlarni o'zing olib ketasan. Mayrit og'a, sen bir narsani bilib aytayotgan dursan. Menga yomonlikni ravo ko'rmaysan-ku. Albatta. Xo'p. Boradiganlar shular. Mana. Ishni novoyxonadan boshlaysan. Har kuni qishloqdan non tashishga arava topib bera olmayman. Ikkitagina mashinamizni boshqa ishlari ko'p. Qurilish brigadasidan 15 kishini oldinroq olib ketasan. Oshxona, novoyxona, choyxona qurasizlar. 30 palatka chodir toptirib qo'ydim. Uni ham olib ketasizlar. Xotinlar hozircha borishmaydi. Bordan to'qishga 5 kishini ajratdim boboylardan. Oziq-ovqat masalasi ham hal bo'lgan. Ikromjon eshikdan chehrasini ochib kirdi. Jannat xola kechadan beri supurgi tegmay ivirsib ketgan yerni yig'ishtirayotgan edim. Kes haddi nima qilasan o'yni supurib? Bu ishlaringni qo'y xotin. O'tir, ishdan gaplashaylik. Tayyormisan? Ertaga Naymanga ketamiz. Qanday bo'lar ekan? Durustroq o'ylab ko'rdingizmi? Durustroqmi? Durustroq emasmi? Ish qilib o'shaqa kelsa yomon bo'lmaydi. Mana aytdi dersan, shu ish menga ma'qul tushib turibdi. Klubdan chiqqan kishilar tarqab ketgan. Tog'a harbiy komissarlikdan kelgan leytenant bilan pachaga chiqqan qora MK mashina oldida nimanidir shivirlab gaplashib turibdi. Ikromjon ularning gapiga xalal bermaslik uchun yonlaridan tez o'tib ketdi. U hozir samovarga kirib bitta choy ichmoqchi. Dunyoning ishlari qiziq ekanda. Lekiniga tog'am maladis, aytmadi. Aytganda Ikrom post tashlab yuborar edi. Bittayu bitta bolasi qochoq bo'lib o'tirsa ya. Voy meni bolam shunaqa qilsa sharta kallasini uzib tashlar edim. Nima deding? Senga aytyapman. Ayt, nima deding? Ayt! Ikromjon uning yoqasidan bo'g'ib oldi. Bu mojaro ustiga yetib kelgan tog'a yigitning tirsakdan tortib Ikromjonning qo'ldan bo'shatdi-da uni qo'ydi. Rostmi lay? Qanday gap? Rost gap, do'stim. Rost gap. Boringlar, boringlar, boringlar. Ketaveringlar, boringlar. Yo'llardan qolmanglar. Ha. Shunaqa bo'lishini bilganimdan aytmagan edim-da, do'stim. Qandoq qilasan? Chidaysan-da, og'ayni. Ol. Olib qo'y, tog'a. Ordini taqishga haqqim yo'q. Jinni bo'lma. Bosh ko'tarib qishlarda yurishga ham haqqim yo'q. Odamlar bu yuziga qanday qarayman, Ikrom? Nima degan odam bo'ldim men? Eh, qani endi u yaramas shtobda oldimda bo'lsa, tilka-tilka qilsam, bo'g'ib o'ldirsam. Ikrom, o'zingni bos. Yur, yur, bas endi, ketaylik. Qo'yaver, o'zim ketaman. Birga ketaylik. Unaqa qilma, oshna, yur. Yo'q. O'zib ketaman. Ikromjon dadil yurib, qorong'i ko'chaga kirib ketdi. Zirillama qishlog'i Buton uch voqeaning shohidi bo'lib uyg'ondi. Azizxon qahramon
Tursunboy qochoq 30 xo'jalik Naymanga ko'chadim. Hammaning og'zida shu gap. Azizxonning jasorati qishloq ahlini qanchalar quvontirgan bo'lsa, Tursunboyning qilmishi shuncha xafa qilgandi. Erta bilan dalaga ketish oldidan Ummatalining uyiga uni muborakbod qilgani ham qishloqlar turna qator bo'lib oqib kelishardi. Ikromjon o'sha o'zi doim o'tiradigan ayvon labida qo'ltiq oyog'ini tizzasiga qo'yib o'tiribdi. Sen uchun. Sen uchun yaramas bola. Sen juvarmakni bolaligingda akalaring qator dard olib ketsa bo'lmasmidi? Seni opchilab ko'targan otangni bellari qarsillab sinib ketsa bo'lmasmidi? Sen juvarmak yaxshi yashagim deb qo'limdan kelgan hamma ishni qildim. Sen juvarmak tug'ilgan kuningdan boshlab nimaiki qilgan bo'lsam hammasini sen uchun, seni odam qilish uchun. Har bir tomchi peshona ter sen juvarmakning batting bo'larmikin demishlar. Mana mehnatlarimning mukofoti. Uning ko'zlari hovli yuzini ma'nosiz kezardi. Birdan oshxona devoriga tikilganicha to'xtab qoldi. Unda Tursunboyning loy chaptagandagi 5 panjasining izi qolgandi. Ikromjon shaxt o'rnidan turib o'sha yerga bordi. Barmoq izlariga uzoq tikilib turdi. Keyin burilib tandir tagida yotgan ketmonni oldi-yu, devorni gursillatib chopa boshladi. Nima qilyapsiz? Voy, nima qilyapsiz? Chekma menga! Chekma menga! Bu uyda uning iziga ham o'rin yo'q. Izlarini qirib tashlayman. Sidirib tashlayman. Voy, voy, voy. Voy, nima deysiz? Bas qil! Ovozingni o'chir. Unaqa o'g'lim yo'q. Befarzand odamman. Eshik taraqlab ochilib, sochlari to'zg'ib nimchasining ustidan bellarigacha osilib tushgan bir qiz kirdi. Bu Tursunboyning sevgilisi Zebixon edi. Zebixon bu uyga nomard bola tuqqan onaga, xoin bola o'stirgan otaga alamli so'zlar aytgani kelgandi. Hozir u o'z yog'iga o'zi qovrilib yotgan bu baxtsiz bolasi tufayli sharmanday sharmisor bo'lgan oilaning istiroblarini ko'rib shashtidan qaytdi. Bir so'z demay orqasiga burildi-da, eshikka qarab yura boshladi. U ostonaga yetganda to'xtadi. Yo'q. Qochoq. Bu xil nomardlar sevgi qadriga yetmaydi. Cho'ntakdan buklangan qog'oz olib burda burda qilib yirtib tashladi. Berdim bir bevafo mahbubga, chiqdi qo'ldan dog' jonga dard bo'ldi. Ko'ngil berdim bir bevafo mahbubga, chiqdi qo'ldan dog' jonga dard bo'ldi. Tursunboy harbiy xizmatga ketar oldida ular oxirgi marta qirga chiqishdi.
O'shanda ularning yulduzlari porlab turardi. Tursunboy qovjirab qolgan ariqqa chalqancha yotib, osmonga tikildi. Yulduzlar milt-milt qilib imlashardi. Yigitning ko'zlarida yosh yildirayotganini Zebixon sezmadi. O'sha yerlarda ham mana shu yulduz ko'rinarmidi? Ko'rinadi. Tursunboyning dard bilan alam bilan gapirayotganini Zebixon sezib qoldi. Boshidan quchoqlab ko'krakka bosdi. Tursunboy yig'ladi. Zebixon uning sochlarini siladi. Tursunboy olisga, qon to'kilayotgan, bombalar portlayotgan joyga ketdi deb o'ylagandi Zebixon. Ammo Tursunboy qochibdi. Frontga yetmayoq, yigitlar jon olib, jon berayotgan joylarga qadami yetmayoq qochibdi. Shum xabar Zebixonni tamoman esankiratib qo'ydi. Zebixon to'lg'anib-to'lg'anib yig'ladi. Oxiri bu nomard ahdini buzgan yigitni qalbidan sidirib tashlashga ahd qildi. U tog'a ko'nsa Naymanga ketadi. Shu niyatda o'rindan turib, bir varaq qog'ozni oldiga qo'yib qalamni tishlagancha o'ylanib qoldi. Ertaga Naymanga odamlarni o'zing olib ketasan. Mayli, tog'a. Sen bir narsani bilib aytayotgan dursan. Menga yomonlikni ravo ko'rmaysan-ku. Albatta. Xo'p. Boradiganlar shular. Mana. Ishni novoyxonadan boshlaysan. Har kuni qishloqdan non tashishga arava topib bera olmayman. Ikkitagina mashinamizni boshqa ishlari ko'p. Qurilish brigadasidan 15 kishini oldinroq olib ketasan. Oshxona, novoyxona, choyxona qurasizlar. 30 palatka chodir toptirib qo'ydim. Uni ham olib ketasizlar. Xotinlar hozircha borishmaydi. Bordan to'qishga 5 kishini ajratdim boboylardan. Oziq-ovqat masalasi ham hal bo'lgan. Ikromjon eshikdan chehrasini ochib kirdi. Jannat xola kechadan beri supurgi tegmay ivirsib ketgan yerni yig'ishtirayotgan edim. Kech haddi nima qilasan o'yni supurib? Bu ishlaringni qo'y xotin. O'tir, ishdan gaplashaylik. Tayyormisan? Ertaga Naymanga ketamiz. Qanday bo'lar ekan? Durustroq o'ylab ko'rdingizmi? Durustroqmi? Durustroq emasmi? Ish qilib o'sha yerga kelsa yomon bo'lmaydi. Mana aytdi dersan, shu ish menga ma'qul tushib turibdi. Endi ko'ninga kelmasin-u gapni sirasini aytib qo'yganim yaxshi. Urushda har nima bo'ladi. Birov o'qqa uchadi,
Birov yarım jon mayib bo'lib qaytadi. To'serkaning muallimi oshnam bor edi-ku. Ha, taniysan. Otag'anijon. O'shani oldan qorahat kelgandi. Bechora yerlab, siqtab azob ochgandi. Yo'q, yaqinda o'g'lining o'zidan xat keldi. Ko'rdingmi? Urushda shunaqa charkashliklar bo'lib turadi. Ha, ajab emaski, Tursunboy masalasi ham shunday bo'lib chiqsa. Ilohim, aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Endi gapni buyog'ini eshitdi. Rostmi, yolg'onmi? Shu gap bo'lib turganda el oldida bosh ko'tarib yurishga qiynalyapmiz. Naymanga ketsak, shu tanalardan sal uzoqroq turarmikimiz deymanda. Mayli. Ikromjon bir chekkada qarab bo'lib o'tirgan Nizomjonga qaradi. Buyog'iga bola, o'z tashvishlarimiz bilan bo'lib holingdan xabar ololmay qoldik. Xo'sh, endi sen nima qilmoqchisan? Qizingiz ish tamom aka. Hech kim qilmagan mehribonchilikdan qil dedilar. Bu gaplarni qo'y. Nima qilmoqchisan, shuni ayt. Men sizlardan... O'tir. O'tirib gapiraver, bolam. Men kimligimni aytib berayman aka. Ketib qolsam, u kim edi? Nima qilib yurgan deb o'ylab yurmanglar. Meni ham boshimda sizlarnikicha bo'lmasa ham anchagina ko'rgiliklar bor. Uyimdan qochib kelyapman. Dadam o'qirdim, ha? Yo'q, tovba. Bu qanday sharmandalik? Nima uchun bunday qiladi? Yo yaxshi kelinni qo'ldan chiqargisi kelmaganmi? Gap unda emas, amaki. Dadam bilan opam dildorning mulkiga ega chiqishmoqchi. Ha. Gap hali buyoqda degi. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Gez qurilishiga borsam deyman. U yerda odamga zor bo'lib turishibdi deb aytishdi. To'g'ri. Bizning zirlamamizdan ham 20 odam ketgan. O'sha yerga borsang yomon bo'lmaydi. Men qara. Biz bilan Naymanga keta olmaysan? Yaxshi yigit ekansan. Yolg'izlatib qo'ymaymiz. Baxting bo'lsa, o'sha yerda uy joyli bo'lib ketarsan. Xo'p, amaka. Qolaman. Sizlar sabab bo'lib, zora yo'limni topib ketsam, illo yuzlaringizni yerga qaratmayman. Kun botadan ko'tarilgan bulutni shamol haydab keldi-da, shatir-shutur qilib jala quya boshladim. Amaka, qani? Tayinlab idoraga chiqib ketdilar. Ko'chlar tayyorlab turarmishmiz. Jannat xola birdan bo'shashib o'tirib qoldi. Rangi o'zgardi. Yuragi esilib, bir pasda xayoli allaqayoqlarga uchdi. U to'y qilsam birovdan so'rarlik bo'lmasin deb chinni asboblarini ham yetarli qilib qo'ygandi. Kelinni en kiyimlari taxt. Hatto bo'lg'os kelin nechanchi to'pli kiyishini bilmasa ham boshlansa bilan tuflardan 3-4tasini olib qo'ygan. Bulardan tashqari bir sandiq to'la Tursunboyning kiyimlari. Hamma onalar shu. Bolasining kamolini ko'rguncha, kelin tushurguncha shunaqa tinib tinchishmaydi. Menga qara bolam. Shu yog'ingarchilikka ketmoqchimisizlar? Iya. Siz ketmaysizmi, aya? Yo'q, bolam. Avval birinchi boshpana tiklab olinglar, keyin meni olib ketarsizlar. Mana u yerda o'tir. Senga aytadigan bir og'iz gapim bor. Yaxshilab eshitib, quloqni quyib ol.
amakini ko'yni yarimta. Yonidan jilma. Hozir o'zi yer ko'kka sig'may yuribdi. Yaxshi aya. Tushundim. Bo'ldi. Yana biror narsadan kamchilik bo'lsa, qishloqqa odam tushib turar. Albatta tayinlab yuboringlar. Hammasini yuboraman. Xo'p, bo'ladi. Tayyormisizlar? Qani jiyan? Yüklerini arabaya alıp çıkıver. Dedesi, ben borulmaydıgın bu kaldım. Ne kaynak kaldın kadın? Yüre ver. Tağa gitti, mayla dedi. İki euro borarmam. Hazır borsam, sizlerle taşmış buluştan başka faydam değmeydi. Borulmaydı. Benimle havadır olmam. Menge cinam urmaydı. İkramcan Udesa bu dedi. Xullas jannat xola bormaydigan bo'ldim. Yuklarni aravaga ortib, Ikromjon endi uzangiga oyoq qo'yaman deb turgandi. Jannat xola eshikka qul furib uning oldiga keldim. Shoshmang. Hech bo'lmasa guzargacha kuzatib qo'y. O'rtoqlar, bugun biz shu soatdan boshlab Oblistda birinchi bo'lib Nayman cho'liga yurish boshlaymiz. O'zlaringizga ma'lum, urush ketyapti. Yurtni to'ydirish, kiyintirish, urushdagi bolalarimizni toliqtirmay vaqtida oziq-ovqat bilan ta'minlab turish bizning zimmamizga tushgan. Shuning uchun g'alaba kunlarini tezroq yaqinlashtirish niyatida bekor yotgan cho'llarni o'zlashtirib, uni hosil berishga majbur qiling. Mana bugun yo'lga chiqyapmiz. Birinchi hosilimizni frontga azamat o'g'illarimizga ataymiz. Pravleniyada kelishib ilg'or kishilar nomidan qahramon unvoniga sazovor bo'lgan ham qishlog'imiz Azizxon Ummataliyevga xat yo'llashga qaror qildik. Agar ruxsat etsanglar, shu xatni o'qib bersam. Aziz farzandimiz, jigar go'chamiz Azizxon, sening sevikli vatanimizni yovuz düşmandan himoya qilish uchun frontda ko'rsatgan qahramonligingni eshitib boshimiz ko'kka yetdi. Vatan uchun fidokorona jang qilayotgan azamatlar safida ekanligingdan faxrlanamiz. Biz ham qishloqlaring düşmanni Berlingacha quvib borishingni, uni o't uyasida yanchib tashlashingni istaymiz. Chekinma. Dushman galalariga sherdek tashlan. Uni yanch. Xonavayron bo'lgan oilalaring, yetim qolgan bolalaring qasosini ol. Onalaring ko'z yoshlari esingda tursin. Qul bo'lgan koshonalarning gulxonlari esingda tursin. Dorga osilgan, bo'g'ziga xanjar qadalgan jigarbandlarimiz esingda tursin. Shularning hammasi uchun qasos ol. Senga shu xatni yo'llayotgan paytimizda butun qishloq xalqi bir yerga to'plandi. Frontdagi bolalarimizni zoriqtirmaslik uchun yangi yer ochib, ekin maydonlarini kengaytirishga qasam yod qildik. Biz bu yerda mehnat frontini ochyapmiz. Cho'l bilan olishmoqchimiz.
şu hak okuyarken de senge bütün kışlık ahlı sıhhat salamat değil, cende galebe tüleydi. Kim de kim şu hakkı makullese kelip imzasını çeksin. Birinci bo'lib ummat ali, undan keyin to'txola imzo chekdim. Ana shundan keyin birin-ketin odamlar kelib imzo chekaverdilar. Ko'pchilik Ikromjonni zimdan kuzatib turardi. Ikromjon kelib, ikkilanmay qalamni qo'liga oldi-yu, engashib qo'l qo'ydi. Shundan keyin u dadil yurib arava oldiga bordi. Ajib bir chaqqonlik bilan egarga minib oldi.